Keling oldim u derazadan bitta bu manzarani ko'rsating aka. Bu manzarani qarang, qishda ham shunaqangi chiroyli bo'ladi. Yozda ayniqsa bu balkoningizdan quyosh tushib, bu xonadonga quyosh tushmaydi, salqin bo'ladi aka. Bu asosiysi mana yengil tipdagi remontlarni qilib qo'yishgan, yengil qilib, shunday kelasiz aka, remont qilaman deb o'ylanib o'tirmaysiz. Endi bo'limini yashasa bo'ladi. Xo'p, mana bu asosiy eshikdan kirdik, mana bu kirishimizga bu tomoni koridori. O'zini kirishimizda o'ng qo'lda sanuzel aka, vannaxonasi. Vannaxonadan chiqdik, mana o'zini eski o'sha eshik romlarida turibdi, lekin kraskalarni qilib qo'yilgan. Hamma remontlarni shunday tayyor aka. Mana bu tomoni oshxonasi aka. Endi bu xonadonimiz o'zi 2 xonali, lekin mana oshxonani olib chiqib, bu balkonga joylasiz aka. Shunda 2 xona, 3 xona bo'ladi. Balkonni ham 3 metrli, ya'ni katta balkondan. Mana bu turgan joyimiz zal. Zali ham aka eng asosiysi betlarda bilasiz. Gaz, suv, svet, kanalizatsiya, umuman muammo sezmaysiz. Hozirgi turgan joyimiz Farg'ona shaharda, Do'kanalda 4 qavatli binoda 4-qavatida 2 xonali xonadonimiz. Remontlar yaxshi, kelib yashasa bo'ladi. Bu tomonida mana spalnisi aka. Spalnisi ham yaxshi. Remont o'rta hol. Bitta kelasiz aka. Endi yoqmaydigan joyi bo'lsa, o'zingizni fokusingizga qarab bitta boshqatdan remont qilib olasiz. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, narxini $22.200 deyilyapti aka. Bitta kelib ko'ring. Narxi lekin stoyishi bosib oladigan joy.